Alaykum, kanalimiz obunachilari. Bugun sizlarga 500 kiloli matrollarimizni ikki xil variantini ko'rsatib o'taman. Narxlari bilan qulaylik tomonini birma-bir aytib o'tib ketaman. Ko'rishingiz mumkin, mana ikki xil rangi sotuvda bor. Manzilimizni tushuntirib o'tib ketaman. O'ng tomonimiz Uchko'prik, chap tomonimiz Qo'qon. Qo'qon 1 kilometr masofamiz bor. Metan заправка ni ro'parasi. Birinchi modeldan boshlaymiz. Oldidan boshlaymiz mana. Oldi, arqa balonlari 512 katta balondan qo'yilgan bo'ladi bunga. Damas balon ham tushadi. Asosiysi, oldi дуга lari ramadan chiqqan, болт kali emas, ancha baquvvat qilib ishlangan. Mana arqa balonlari ham 5 ta болт kali bo'ladi. Profillari to'rttali, ressor amortizatorlari bittali bo'ladi. Akkumulyator 5 ta 58 lik akkumulyator, Xitoy akkumulyatori qo'yilgan. Miya motori 1800 likdan qo'yilgan bo'ladi. 1 tonnalilarida miya motoridan qo'yilgan. Borti mana 1,5 ga 1 metrli bort bo'ladi. Standart. Oynaklari qo'yilgan. Bunisini narxini 950 dollar vodiy bo'ylab доставка si tekin. Ikkinchisi arzonroq chiqadigani 900 dollar. Buni arzonligining sababi oldi baloni kichkinaroq, arqa oldi balonlari mana ko'rishingiz mumkin, kichkinaroq qo'yilgan bo'ladi. Miya motori ham 1500 likdan qo'yilgan bunga. Ressor amortizatorlar buniki to'rttali, akkumulyator 58 likdan qo'yilgan bunga ham 5 ta, profillari to'rttali bo'ladi buniki. Ha, keyin bitta joyida farqi bor. Buni oldi дуга si o'rtasi yopilgan, buniki yopilmagan bo'ladi. Buni narxini 900 dollar, buni narxini 950 dollar vodiy bo'ylab доставка si tekin. Ikki xil rangi sotuvda bor. Ikkalasini ham мокрый, qora rangidan bor. Kimga kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Arzon narxlarda оптом joyidan yetkazdirib beramiz. 500 kiloli matrollarimiz assortimenti juda ham ko'p. Mana. Мокрый desalaring мокрый, qora desalaring qora rangidan chiqartirib beramiz. Garantiyalarigacha bor. Чистый Xitoy akkumulyator qo'yilgan bo'ladi bularga. Oynaklarigacha qo'yilgan. Kimga kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Arzon narxlarda yetkazdirib beramiz. 500 kiloli, 1 tonnali муравей larimizni har xil turidan bor.